Otang davri yana bo'lg'ay Parvarish aylagin mehriboningni Yig'lasa kuydirar istig'foringni Hech qachon ranjitma ona joningni Onang mehri yana bo'lg'ay Onang mehri yana bo'lg'ay iqboli kelar Tog'alik yigitdan ham kelar Bunday suyanch yana bo'lg'ay Bunday suyanch yana bo'lg'ay Xolada onaning do'stlari isi bor Shu sabab xolani so'kmas esi bor Kim uni xo'rlasa ilmi qasdi bor Checha xolangdayin bo'lg'ay Checha xolangdayin bo'lg'ay Makka-i Muazzamani ziyorat qilishdi bizlarga omon bo'lsin. Payg'ambarning qabriga sizlarga ham salom aytamiz inshaalloh. Xudo xolasa hammalarimizga ham borishni nasib qilgan bo'lsin. Farzandlaringiz sizlarga ham kelsin Parvardigor. Yurtimiz doim tinchlik barqaror bo'lsin. Poshshamiz omon bo'lsin. Bola chaqalarimiz bundan ham ko'proq Parvardigor musulmonchilikqa kirishgan bo'lsin. Tashqi davlatlardagi yomon ko'zlardan Xudo saqlasin. Allohu akbar. Aytib bersin bak.